934,079,010. Mana navbatdagi obyektimizga kotyolni qo'yib berdik. Mana egalarini eski kotyolini olib tashladik. Biz katta narsa qilgan ekanlar. O'zimizni ishlab chiqargan 100 kvadratli kotyolchamizni qo'yib berdik. Kotyolimiz datchigini 50 ga qo'yib qo'ydik, o'chdi уже. Bitta ko'taramiz. Yana yonishni boshladi. Demoqotlarni qo'ydik. Mana yonish. Kotyolimizni qo'yib berdik. 100 kvadratli. Xudo xolasa egalari davolni 10 minutga qolmay polni uylar isib keldi. Qizib keldi. Bundan oldin mana bir kotyol qo'ygan ekanlar, olib tashladi mana. Metallon qilib. Yana bitta tokli ham qo'ygan ekanlar, gazli buni ham olib tashladi. O'tinga moslashgan kotyol xohladilar, qo'yib berdik xudo xolasa.